Yo, barchalarga salom bolalar, sizlar bilan har doimgidek Zeyron bo'lib. Bugungi balansimizda 1800 bor. Bunda yana Bulldropda open case qilamiz. Bu safar ham chichib yubormaslikka harakat qilamiz. Bolalar, videoni boshlashdan oldin videoga like, kanalga obuna bosib qo'yinglar. Qani unda videoni boshladik. Bolalar, sizlar mendan promokod so'rayapsiz, sizlarga promokod olishni o'rgataman. Ko'rishinglar mumkin, bu Telegram kanalimda promokodlar tashlanadi. Qanaqa o'taman desaling, Telegramga kirib Zeyron podpiskasi 7 desaling, Telegram kanalim chiqadi 5000 talik. Kirib obuna bo'lib, har kuni promokod olsaling bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Promokod tashlaganman. Hamma olgan, skrinlar ko'rishinglar mumkin. Hamma oladi. Bu yerda bu servis bor. Pul to'ldirmasaling, to'ldira olmasaling o'zimiz to'ldirib beramiz. Yoki depozit konkurs ketyapti. Zeyron promokodidan depozit qilib, zapis tashlaysiz shu gruppaga, и sizlarga UC'lar beriladi. Ko'rishinglar mumkin, birinchi o'ringa 1320 UC qo'yilgan. Hali ko'p o'rinlar bo'sh. Qani endi Bulldropga o'tib olamiz. Tak, PUBG'dan ochaveramiz bolalar. Birinchi bo'lib Naruto keysidan ochib ko'raylik. Tak, bizaga 279. Bolalar, balans to'ldirmoqchi bo'lsaling, 20% promokod sizlarga Zeyron taklif qilaman. Shu zo'r va omadli va sizlarga 69 lik bepul case qo'shib beradi. Hisob to'ldirsanglar 20-30% omad qo'shib beradi. Tango Elite Squad case'idan yuqori hafta bitta ochib ko'ramiz. Tak, bizaga o't yaxshi o'ziniki. Chiqamiz biz. Videoda yomon mak-mak bo'lyapti, e'tibor bermaysizlar. Tak, endi go. Mana shu 368 UC'likdan nechta ketadi? To'rtta ochamiz. 2000 UC beraveradi kamida, hozir qarab turinglar. 1500 UC'ga ochdim. 2000 UC'dan ko'p beradi. Yo'q, 1000 UC'dan kam deganim, adashib ketdim. Tak, endi nima ochsak bo'ladi? Patrik ochib ko'raylik. Qani? Mana. To'rttalik yetmaydi ancha, to'rttalik yetar ekan. 736 UC'ga ochamiz. Bizga nechi tushadi? Tak, tak, tak. Yaxshi, yaxshi. 613. Minus manimcha. Go. Yuqori hafta tez ochib bilan ochib ko'ramiz. Minus bersa obuna bosib berasizlar. No, bizga plus berdi. Chiqamiz. Bitta chotki case qani mana. Shu 430 UC'likdan 5 talik, 5 talik ochsanglar zo'r beradi. Nimaga hozir 5 talik yetmaydi, bitta ochib ko'raman. Ko'ramiz hozir qanaqa berar ekan. Minus beradi-da, nima beradi? Biz yana bitta ochamiz. Chunki bizga poxoy. O'zinglar bilasizlar. Tak, to'xta bile. Uchinchisi bermasa ham kod. Ber endi, billet. Upgrade qilib yuboramiz nahrin. Qaranglar, taktika 5 marta yedirasizlar, keyin 6-chisida o'xshab beradi. Hozir 5 marta yedirib olaylik. Bitta, ikkita, uchta, и mana to'rtta. Ana endi qaranglar. Bu bilan balansga bo'lmasa ekan, Amer tikamiz 5x ga, ana endi tushib beradi. Chunki hozir biznikini 5 marta yedirdi-yu. O'xshamadi, endi 7-chisi ham o'xshashi kerak. Hozir bor balans tikamiz. 25x ga, ana endi tushib beradi bolasi. Hayni tez ochib yuboribman. Davay, endi tushadi. Yeb balla kod o'tib ketdi. Bolalar, sizlar bilan Zeyron bo'ldi. Bugungi videoda ham yana tushib yubordik. Hammaga xayr.